Jannat ahli jannatga kirar ekanlar, har bir eshik oldida farishtalar kutib oladi. Ular kirayotganlarga qarab: "Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Sabr qilganingiz uchun sizlarga salom bo'lsin. Bu oqibat diyori qanday ham yaxshi deyar ekan. Endi tasavvur qiling, azizlar, mana shuni eshitganda mo'minlarda shunaqa bir huzur paydo bo'lar ekan. Chunki siz bu dunyoda bir yangi narsa kiyib olsangiz, do'stingiz ko'rib "Muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin" desa yoki bir yangi markab olasizmi, yangi nimadir ne'mat sizga berilgan bo'lsa, buni boshqalar qutlasa, siz xursand bo'lasiz. Endi jannatga kirib kelayotganingizda farishtalar sizni shu jannatga kirishligingizni qutlayaptilar. "Salamun alaykum" deyapti. Assalomu alaykum. U dunyodagi mashaqqat, mushkulliklarga sabr qilgan edinglar. Mana endi oqibat diyori qanday ham yaxshi, kiringlar. Hammani jannat tomon yo'naltirib turar ekanlar. Ular jannatga kiraverishda bir chashmaga borib poklanadi.